من بيودمان السلام عليكم خورماتلي تيري تماشا بيلا سيزلر بنا سيستاليان كورسة تودينا برمارت كورش تيجان بزن جدا خم خرسامز بغون يوزجي اكسسوار لردن يوزجي سيوخات قنامز يعني شلاب والار اجكي لار باخا كوزا وما عنجان ده بغون جي كورسة تماز جدا خم قزقار دي بولاد خاني كتبي که ازیستی رتبه مشابهیلر باز میکس آرت دوکانی که کلیک بود دوکان دیگه شلیپلرنه و اشکیلرنه سری خوزر باز پرسات بیارم از نخلرنه و اشکیلر خیر دن کلیانه کایس فیلمه یا یک نسخه کایس برند کتیگی شیه کنیم خوز خم از نرف و اساساً بگون شلیپلر که توکتال اوت مختمان دیگه کی شلیپلر حق ده خم ما از بلام از دیگه معلومات بلم از یعنی کایس شلیپا خانقاه حالت کیله داده ملاقات شده پلارن ما چون کینگ شده پلارن ما چون خم اصلا خواست بگه اکتبل بارم از و متخصصی زیگه بس سوال باید زنم از خرباری اسلام علیکم اسلام علیکم تشکر بزو بسیز اساسا شده پلارن خانقاه تور دیگه ایالرم از که ده زمانوی ما یا که بمسم ایلنگان چقنم تاغلگه بارگنم و باشق دولت سیاخت که پلاجلگه بارگندم کپراخ اوزن سیوه اوچله اوزن سیوه اوچله اوزگه جده هم کبت اعتبار beradiganlar va sayohatga ko'proq chiqadigan ayollarimiz kelib tanlab ketishadi. Demak, asosan sayohatga olinadi, to'g'rimi? Asosan 80% holatda. Bizning O'zbekistonda menimcha shlyapalarni ko'chada kiyib yuradigan ayollar bo'lmasa kerak. Bo'lsa ham biron-bir tadbirlar uchun, to'y uchun yoki bo'lmasam shu tog'larga, shu Burchimullo deymiz, Chorvoqga, mana shu yerlarga borganda kiyishadi asosan. Mana bunaqa shlyapalarni esa biz adashmasam 5-6 yil avval kiyganmiz moda qilib shimlar bilan. Ularni narxi necha pundan boshlanadi shlyapalarni? 298 mingdan boshlanadi. Buyog'i shunga qarab ketaveradi. 598 minggacha shlyapalarimiz bor. Bu shlyapani menimcha plyajlarga, sayohatlarga chiqqanda kiyiladigan shlyapa. Bunga mosla sumka ham ko'rdim boya. Yo'q, mana sumkani ko'rdim. Shu sumka bilan moslab kiysa bo'ladi. Bularni narxi qanaqa? Naturalni qamish deyiladi bu. A, toza qamishdan qilinganmi? Men buni sun'iy deb o'ylaman. Narxi ham 400 ming so'm atrofida ekan. Shunaqa, 498 ming so'm. Buni shu faqat nimaga? Sayohatlarga. Bilmadim, agar bizni ko'chada kimdir kiyib yursa, mundoq g'alati qarashadi. Men bunaqa kiyib olibdi ekan bu qiz deb. Mana bu panamka deylarda adashmasam bular a? Panamka. Panamkalarni hozirgacha ham kiyishadimi? 178 ming so'm narxi. Albatta kiyishadi. Asosan yoshlar a, mana kiyadigan. Yosh. Qizlar, ayollar va ko'pincha rus ayollarda ko'raman. Yosh ko'p rus ayollari boshlariga kiyib olishadi, kuchuchalarni deydilar. Xo'p, yana qanaqa shlyapalarni asosan sayohatga olishadi? Menimcha hammasi sayohatga bo'yoq-a, bular. Ularni ko'ylaklar bilan ko'chaga ko'ylaklar. Kiyib olgan ko'ylaklaringiz bilan mos tushadi. A, yo'q-a? Ularning narxi qanaqa? 358 ming so'm. Faqat shu shlyapani bir tomonda men o'zim yoqtirmayman, ja unaqa shlyapa shaydosi emasman. Tellatib yuboradi boshi. Shu tomoni yomonligini hisobga olmasa, yarashdi. Buni ko'ylaklar bilan ko'chada bemalol kiysa ham bo'lar ekan, deymi? A, qishki shlyapalarchi ular ham bormi hozir? Qani qishki shlyapalarimiz bor. Bular yozgi. Ularni hozir yoz mavsumi bo'lganligi uchun hali chiqarmadik, ular sklapda. Bularni sizga maxsus olib chiqib berishdi mana. Ko'rsangiz bo'ladi. A, bu qishki, voy, bu xohay shlyapa-ku, bu qishki shlyapa emas. Bular menimcha fotosessiyaga mo'ljallangan shlyapalar. Zar. Oho, buni asosan san'atkorlar olsa kerak. Kliplar uchun, fotosessiyalar uchun yoki kino uchun dizaynerlar oladi. Bor ana to'yga olishlari mumkin. Uzoqi borsa, lekin yaxshi nima ekan to'yga. Men o'zim boshochi sifatida to'yga chiqqanda shunaqalarni kiyib nima deysiz ko'zlar? Zo'r. Yaxshimi? Yaxshi. Bular narxi necha pul? Bular narxi 358 ming so'm. Lekin bu qishga? Qishga. Men xohlasangiz bunaqa varianti bor. A, bu variantlarni o'zim ham ko'rganman ko'p, chunki asosan erkaklar mana shunaqa shlyapalarni qishda kostyum shimlar bilan kiyishadi. Faqat qanaqa kiyiladi bu bilmayman. Bu ayollarnikimi, erkaklarnikimi? Ayollarniki. Ayollarniki. Sizlarda asosan ayollarni nima? Asosan ayollarniki. Xo'p, bu kelinlarimiz uchunmi? Mana birlari bor, oppoqqina ekan. Kelinlarimiz uchun ham mos tushadi. To'yda shunaqa kiyosam. Bir yarashmaydi menga. Ana
bosh uchun maxsus kiyimlar umuman hech qachon yarashmagan, yarashmaydi ham. Xo'p, bu shlyapalar asosan O'zbekistonda ishlab chiqariladimi yoki boshqa davlatdan? Turkiya mahsulotlari. A, hammasi Turkiya mahsulotlari. Qo'lda, qo'l mehnati bilan ishlangan. Asosan Turkiya demak, shlyapalarni ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi, to'g'rimi? Bular qo'l mehnati ekan, bular kiyimlar uchun. Xo'p, achkilarga to'xtaladigan bo'lsak, achkilar qayerniki? O'zimiznikimi yoki Xitoyniki? Asosan Xitoyniki. Shlyapalarimizga mos achkilar qilib beramiz, oyoq kiyimlar ham qilib beramiz, sumkalar ham qilib beramiz. Menimcha achkini shlyapaga moslash shart emas deb hisoblayman, lekin men o'zim mana achkilarni yaxshi ko'raman. Ular narxi qanaqa? 298 ming so'm. Hozirgi kunda yoshlarga urfga kirgan achkilardan biri. Bu qanaqa achki? Bu nima uchun bu achki? Nimaga bu achki? 298 ming so'm narxi. O'zini sevuvchi modniy qizlarimiz uchun. Yo, buni nima bilan moslashtirsa, bu bilan pisga ko'z bo'lib qoldim, bu bir. Ikkinchidan, achki komfort berishi kerak-da, bu komfort bermayapti. Siqib qo'ydi qanaqadir. Ya, atrofni ham to'liq ko'rmayman. Bu achkini ham o'zining klientlari bor, mijozlari bo'ladi. Bu achkini yaxshi ko'radiganlar ham bo'ladi. Mana qaysir kinoda o'sha achkida qoladi. Hop, bu achkilarning narxi 298 ming. Magazinda ko'p narsa o'zi 298 ming ekan-a? Bu achkimi yo bo'yinga taqadigan achki? Achki. Hozir mana shular modada urfda bo'lyapti. Ko'zoynaklari, o'sha ko'zoynaklar. Zanjiri bor. Shlyapa bilan ayniqsa bu ayollarning achkisi faqat. Menimcha aylangani chiqqanda bu achkilarni taqsa bo'ladi. Sumkalar ham bor ekan. Yozgi sumkalarmi bu? Ha. O'sha plyajlarga, sayohatlarga chiqish uchun mo'ljallangan. Voy, bu shtirlayapti-yu, bu yirtilib ketib uzilib ketib, shunaqa narsalar bo'lmaydi. Yo'q, uzilmaydi, yirtilmaydi, lekin olovga yonadi. Yonib ketadi, yonib ketadi. Sal olov bo'lib qolsa, agar uzilsa-chi bu? Sumka va oyoq kiyimlarga kelganda juda ham tabi nozik inson va tanlashim har doim qiyin bo'lgan. To'g'rida, oyoq kiyimlarimiz ham bor, ko'rsangiz bo'ladi. Oyoq kiyimlar? U oyoq kiyimlar nimaga mo'ljallangan? Sumka va shlyapani ko'rdingiz-ku, hozir qo'l mehnati deganlar. Aha. Mana, pastda. Salom. Salom qizaloq. A, bu oyoq kiyimlarni nima uchunsa bo'ladi, plyajlarga borganda. Nega bu bunaqa yengil? Bu oyoqqa massajni. Ham ipda to'qilganligi uchun. Bu anaqa emasmi? Uzilib ketib, yo'q, juda ham qalin ipda to'qilgan. Sayohatga olishadi, to'g'risi. Shunaqa, sayohatga olishadi. Hamchi kundalik hayotda kiyib yurolmasa kerak biz ayollarimiz bunaqa oyoq kiyimlarni. Mana buni ham kiyish mumkin o'ylab ko'rib, lekin sayohatga bo'lsa-da, plyajlarda, suvlarga tushganda yoki masofada yurganda yaxshi ekan bu oyoq. Uzilmaydi, suvlarga tushganingiz ham uzilmaydi. Narxlari qanaqa? Narxlari suvga tushganda uzilmaydi deysiz, ha? Hozir qo'lingizga ushaganingiz 498 ming so'm. 498 ming so'm. A, pastdagilar 358 ming so'm. Demak, aziz tomoshabinlar, biz Mixar do'kondagi sayohatimizni o'z nihoyasiga yetkazdik va endi bozorga biz yo'l olamiz. Bu do'kondagi aksessuarlarni, ya'ni achkilar va shlyapalarni hammasini birgalikda ko'rdik. Endi bozordagini ham borib ko'ramiz, narxini, sifatini va umuman olganda bir qiziqib ko'ramiz. Qani ketdik. Hammaga salom, ko'rsatuvimiz davom etadi. Bugungi mavzuyimiz sezayotganingizdek shlyapalar. Ko'rsatuvimiz davomida shlyapalar haqida kerakli tavsiyalarni olyapsiz. Xo'sh, shlyapalar tarixi ham qiziqmi? Bu qadimgi Misr o'lkasiga borib taqaladi. Bu bosh kiyim hukmdorlarni chang-to'zondan himoya qilish barobarida shoh oilasining o'ziga xos timsoli sanalgan. Shlyapalar turli xomashyodan tayyorlangan bo'lsa-da, movut va fetr shlyapalarga talab yuqoriroq bo'lgan. O'rta asr moda ishqibozlari bir vaqtning o'zida ham boshga, ham orqaga taqiluvchi shlyapalardan foydalanishgan. O'rta asrlar so'ngiga kelib esa shlyapalar asosiy aksessuarlardan biriga aylangan. Bu vaqtda kigizdan tikilgan konus simon va uzun shlyapa
shapalar urfda bo'lgan. Sharqiy slavyanlarda esa yuqori qismi biroz katalashtirilgan shlyapalar kiyilgan. Bayer shapkalari ko'p qavatliligi va qimmatbaho mo'ynasi bilan ajralib turgan. 20-asr boshlarida esa bosh kiyimlarni turli gullar bilan bezash ommalashgan. Jumladan katta shlyapalar ham gullar to'plami bilan bezatilgan. Hozirda ham shlyapalar mavsumiy aksessuar sifatida Yevropa mamlakatlarida, balki butun dunyoda keng tarqalgan. Demak, biz hozir Chilonzor buyum bozoriga keldik. Ya'ni oddiy tilda, sodda tilda aytganda, ipodromga keldik. Hozir ipodromdagi shlyapalarni, yozgi aksessuarlarni, achkilarni hammasini narxini, sifatini va o'zini ko'rib sizlarga bir baholab beramiz. Ketdik. Bozorda do'konga nisbatan, hozir ko'rgan do'konimizga nisbatan vibr ko'proq ekan, lekin bilmayman. Bu assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu o'zimizni shlyapalarmi yoki olib kelinadimi bu joydan? Xitoydan olib kelinadi. Xitoydan olib kelinadi. Buning narxi necha pul? Bular 85 ming. 85 ming. Bular asosan plyajdagimi yoki qizlar olishadimi kundalik kunda kiyib yurishga? Kundalikka ham olishadi, kimdir plyajlarga kattaroq olishadi. Bu hozir boshimdagi plyajniki emas, lekin kimdir xohlaydi kichkina bo'lsin ayvoni deydi, kimdir kattaroq bo'lsin. Ayvoni? Ay, anaqa palya deydi-da nomini. Ha, yo'q-ku. Katta palya, kichkina berishmadi. Daryoda faqat narxini aytishdi bizaga sotuvchimiz. Bizga endi yaxshilab tushuntirib berasiz. Bularchi, bular menimcha ko'ngillar bilan kiyishga. Ha, bular fasidiyendi. Men boshimga bu aniq yarashmaydi. 100%. Boshimga to'g'ri kelmaydi, chunki menda peshona abyomim kattaroq. Asosan hozirgi kunda hadavoyi qaysi biri? Hadavoy mana bunday qilataman. Bular hozir hadavoy-a? Bular farqi yo'q, tanlamaydi. Ko'yni, nima, plyajlar. Bularingiz narxi necha pul? Bular Braziliya. Braziliya. Hammasi Xitoy mahsulotlari, to'g'rimi? Hozir bolachalarimga ham ko'zim tushdi. Bu o'g'il bolalar uchun menimcha. Bu qizlarimiz uchun. Bularning narxi necha puldan? Opajon, sen qubotida. Bular 85 ming. Qanchadan? Bular 85 ming. 85 ming. Ye. Qaliratchi. Bitta o'g'il bitta qizingiz bo'lsa, o'zingiz ham shunaqasini olib kiysiz, bir xil bo'lib olib. Chiroyligini qarang. Xo'p, yana voy mana buni chiroyligini. Bu ham ko'yni chalaganmi, plyajnimi bular ham? Bular plyajni. 5 kundan bularingiz olishadi. Bular Braziliya mina. Bularni allambalo shlyapalaringiz yo'q, unda turli tushgan. Bularni naqshlari allambalolari bor ekan-ku, hozir biz do'konda ko'rdik. Shunda yuziga mato tushgandan. Bilasizlar, bozorda haqiqatdan vibr ko'proq bo'ladi, qiziqarliroq bo'ladi. Talashib tortishib olsanglar ham bo'ladi. Masalan, 150 ming so'mlik turilgan bu shlyapani innamasdan 120-130 ming so'mga olsanglar bo'ladi, bemalol. Qarang, bu o'zi ko'pincha orqaga taqiladi, to'g'rimi? Uni yonga, oldiga taqib bo'lmaydi. Yo'q, orqaga. Kimdir yoniga ham taqib yuboradi buni. Yoniga ham chiroyli bo'ladi. Mayli, orqaga taqib qo'yaychi. Mana mani boshimga to'g'ri kelmaydi shlyapalar. Bu mana Xitoynikida. Mana bu yerda mana katta kichik qilinadi. Buni katta kichkina qilsa ham bo'ladimi? Kimdir bosh kichkina bo'ladi-yu, razmer qilinadi. Keyin mana bu sinmaydigan, g'ijim bo'lmaydigan narsa. Mana bagajga solib olib ketasiz. Shuni olganingiz yoyilib ketaverasiz. Bularning narxi necha pul? Bular 180 ming. Kelishtirib berganingizda-chi? Kelishtirib, eng taqalgan Braziliya qilib beraman. Eng taqalgan Braziliyaga ko'rasizmi? 5 ming 10 ming nima dedilar? 230 ming o'tvora qoldilar. Yapiyodaki ichida eng qimmati qaysi biri? Eng qimmati. Eng qimmat hozir shu bo'ldi. Eng arzonichi? Eng arzoni 85 ming mana bunaqalar bor mana. Bitta qiz boshida oppog'ini ko'rib qoldim-da, shunaqa chiroyli turtib ko'ynik bilan kiyib olganlar, kiyim kelib ketdi o'zimga. Endi men boshimga yarashadimi yo'mi? Men boshimni abyomim boshqacharoq. Oqlaridan ko'p? Oqlaridan ko'p. Voy bo. Ajoyib ekan mana. Bu ham mana. Navinka. Bu orqaga bu yana qarasiz yami? Bu bolachalar uchun mish qilib? Balay. 5 pulidan bularning narxi? 50 ming so'm. 50 ming. 50 ming so'm? Bolani qo'liga berib qo'ysangiz tamomda shu bilan. Qulom yeyizi yeb, charchatib, qiqilatib yuraveradi. Bularingiz narxi qanaqa? Bular 48 ming so'm. Boshim kichkinayu bu? Ha, kichkina. Ata siz kattaroq tepada. Hop, yana qanaqa shlyapalaringiz bor mundoq qizuvroq. Bularingiz qanchadan? Bu O'zbekiston mahsulotimi? Yo'q, Xitoy bular. Xitoy-a? Prada deganlari bor ekan. Brand yaxshi bular. Eski shlyapalar. Prada.
Prada yozuvi. Nima bu bechora Pradani yozuvi yon tomonga o'tib qolgan? Voy, yarashdi lekin. Bilmadim, menga yoqdi. Buni boshqacha rangi bormi? Bor. Qanaqa? Rasset keladi. 5 xil rasetkasi bor uning. Narxi nech pul buni? Narx bir zot tushunsin. Kelishtirib berganingizda-chi? Kelishtirib berganda 1 zot. Voy, u 1 zot tushunsin deysizmi? 10 ming so'm berasizmi? Ana opa indamasdan 30 mingni bahridan kechib yubordilar. 100 ming so'm qilib beramiz. Aniqmi? Ayertaga kelishsa-chi, sadoqat 100 ming qilib beribsiz, bizga ham qilib bering deb. Qilib beramiz. Pastga. Aniq qilib berasizmi? Ko'ramiz-da, agar menga bittasi agar qilib bermadilar deb xafa bo'lishsa, ko'ryapsiz, ko'rasiz kim mendan. Yarashdimi? Nech pul bilan narxi? 100 ming qilib berdim sizga. 100 ming qilib berasiz. Bu Xitoyga ketyapsiz-da hammasi? Xitoy fabrikasi bo'ladi. Ranglari o'chib ketib, yo'q. Mablag'lari sotilib ketmaydimi? Voy, men chalkashib ketdim bu qutligidan. Nima, aytib ko'raver. Voy, mana mamonasi bor ekan. Kirish shunaqa ko'ynagim bor. Shu ko'ynagni agar to'g'ri kessa, buni narxi nech pul? 85 ming bo'ladi. Qanchalar yarashmadi menga? Aytaman-ku, menga shlyapa yarashishi juda ham qiyin, lekin shlyapani yaxshi ko'radigan qizlarimiz bor, o'zlari moslashtirib kiyishni bilishadi. Men umuman eplomagan, eplomayman ham, lekin bolaligimda mana shunaqa shlyapam bo'lardi. Rasmga ham tushganman, mana bu katta atirguli bo'lardi. Nech bundan bo'laringiz? 25 ming. 25 ming. Bolalar uchun-da bu? Bolalar uchun, ha, O'zbekiston. O'zimiz ishlab chiqarilgan-a bu? O'zimiz ishlab chiqarilgan. Xuddi shunaqa atirgul, katta atirgulligi bo'lardi. Mana qarasmi tushganman. Maktabda. Rahmat kattakon, biz kengilarni ham ko'ramiz, xo'p. Bozoringizni bersin. Bu ochkilaringiz qanchadan? Bu ochkilarim 85 ming qilaman. 85 ming so'mdan, ha? Kattalarichi? Ozgina bardak qilib tashlayman, xafa bo'lmaysizmi? Kattalari qanchadan? 250 ming qilaman. 250 ming. Soros qilsak bo'ladi. Endi Jasvarovskiy master. Shunaqa. Oy, voy. Katta achki ko'rdim, hozir olaman deb yo'da ismi chiqib qoldi, qop ketdi. Shunaqa katta achkilar ham bu ham chiqdi-ku, men buni sirsayib taqotlay, polni mana bunaqa. Shunaqa achkingiz yo'q? Bu achkilaringiz O'zbekistondakimi yo Xitoynikimi? Xitoy, Italiya. Ah, Italiya. Xitoy, Italiya. Qani Italiya, qaysi biri? Bor ichida. Qani italyanskini ko'rsating? Bu italyanskiy achkimi? Mushkoy ekan-da bu. Arjenskiymi? Narxi nech pul? 380 ming. 380 ming? Italyanskiy deyapsiz. Idishlari ham bunaqa dahshat idish ekan. Ustida buchi yozuvlargacha ham bor. Nimaga narxi 380 ming? Sevay luks ko'p yo'qmi? Shunaqa. Luks ko'p, original emas. Original shunaqa deng. Shunaqa deng. Endi hozir 380 ming sanamoqchi edim, agar adashib shu narxni aytgan bo'lsangiz. Lekin haqiqatan farqi bor. Boshqa ichkilardan 100 so'm ajratib turadi. Oynasi ham juda ko'z og'rib qo'ymaydigan sifatli ichki. Xo'p, shu yerdagi eng qimmat ichkingiz qaysi biri? Eng qimmati shumi 380 ming? 1300 ming so'm. 1300 ming so'm? Bering o'zim ochay. Idishidan yoqdi menga. Dior deb yozilgan ham 1300 ming do'st. Bu ham luks kopiya adashmasam. Oho, jenskiymi bu? Jensk. 1 million? 300 ming. 1 million 300 ming. Taqalganichi? 1200 qilib beramiz. Yarashdi. Va ana katta opalarga yaxshi, menga yarashmadi bu. Xo'p, yana qanaqa ichkilaringiz bormi-da ana odamni hayratga soladigan? Tashqi ko'rinishidanmi, narxidanmi? Menimcha hammasi deyarli bir xil. Demak, biz kengilarni ham ko'ramiz. Aylanib ko'ramiz. Rahmat kattakon, bardakka rozi bo'lasiz, xafa bo'lmaysiz. Rahmat. Bitta ham yarashgan qaray, qo'zg'orim boshlab qoldim. Buni ham kiyib ko'rdim, bo'yapti do'konda. Bularingiz qanchada sizda? O'zi nech pul? 135 ming so'm. 100 ming so'mdan qilib berasiz, to'g'rimi? Narigi do'konda 298 ming deydi, adashmasam 298 ming deydi. Yarashmaydi. Xo'p, davom etamiz. Yana nima bor menga yarashadigan? O'y sifat bir qilib beringchi. Bilmayman, yarashadigan narsa topib bersangiz lekin olib ketardim. Qanaqa? Qani, men bunga o'xshatdi. Klubnika teradigan dedingiz-ku, voya? Klubnika teradiganga. Bu klubnika teradigan, ha, nech pul bu? Mashina yarashadi lekin. 25 mingdan. Qanaqa taqiladi bu? Aytdim mana, mashina yarashadi dedim-ku, bekorga anaqa qilmadim. Ko'rdingiz, men bilaman menga nima yarashishi. Hech kimga yarashmaydigan narsalar menga yarashadi. Hammaga yarashgan narsa menga yarashmaydi. Kepkalar ham bor ekan, kepka lekin yarashadi menga. Bu narsa mana, kepkalaringiz narxi nech puldan?
har xil 85 ming, 65 ming o'ziga qarab. 85 ming, 65 ming o'ziga qarab. Bular o'zimiznikimi yo Xitoynikimi? Xitoy hammasi. Kepkalarimizchi? Xitoy. Asosan Xitoy mahsulotlari olib kelib sotilar ekanda. Bolalar uchun bu bolachadani nimasi nech puldan? Shlapachalar. 45 mingdan. 45 mingdan. Ketdik yana bir aylanib ko'raylik-chi. Rahmat, Kotakon, ma'lumot uchun ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Hozirgi lavhamiz esa quyoshdan saqlovchi ko'zoynaklar tarixi haqida. Quyosh ko'zoynaklariga oid eng qadimiy tarixiy ma'lumot qadimgi Xitoy va Rimga borib taqalgan. Xitoyda quyoshdan saqlaydigan ko'zoynaklar 12-asrlarda ishlatilgan. Quyosh ko'zoynaklari tutunli kvartsning yassi panjalari bo'lgan linzalardan yasalgan. Ular hech qanday zararli ultrabinafsha nurlardan himoya ham qilinmagan, ammo ko'zlarni porlashdan saqlagan. Qadimgi hujjatlarda qadimiy Xitoy sudyalari guvohlarni so'roq qilganlarda yuzlarini yashirish uchun aynan billur ko'zoynaklardan foydalanishlari tasvirlangan. 1900-yillarning boshlarida ayniqsa Gollivud kino yulduzlari orasida quyoshdan saqlaydigan ko'zoynaklardan foydalanish keng tarqalgan. Bu ham uning targ'ibotiga yaqqol misoldir. Arzon ko'zoynaklarni ommaviy ishlab chiqarish esa 1929-yilda Sam Foster orqali rivojlangan. Foster quyosh ko'zoynaklarini Atlantic City, New Jersey shtati plyajlarida Foster Grand nomi bilan sotilgan. Zamon rivojlangani sayin ko'zoynaklar turi ham ortib bormoqda. Biz ham ayni kunlarda, ya'ni yozning chillasida quyoshdan saqlovchi ko'zoynaklar taqib yurishingizni tavsiya qilamiz. Kepkala narxi qanchadan bo'ladi? O'zimizaniki yo Xitoymi? Ne bu necha paket? Meniki endi, mana ezilib ketmasligi. Meniki ekan. 65 ming. 65 ming so'mdan. Ammo toshlaringizchi? Bular 120 ming. Hozir modadamiz, toshdan olib kelishim. Hozir bor, bor, bor. Shuni tikib ko'rsam bo'ladimi mana shunisini? Bo'ladi, bo'ladi. Hammasi Xitoy ekan. Mana hammasi Xitoy. Asosan Xitoy narsalar. Narxini nechib bildingiz? 120 ming. Voy, bu issiq emasmi yoz kuniga? Yo'q, xabar material yaxshi. 120 ming. Ha, katta qilib bering. Taqalganichi? Tushib beramiz. Nechib? 100 ming qilib beramiz. Hop, bu ko'rsatuvdan kelishsa ham qilib berasizmi yuzni? Albatta. Qani oyna bor? Bor. Ko'ray oynada. Kepka yarashadi. Men kepka yarashishiga ishonaman. Faqat setkalari bor. Ha, bildim. Buni taqalgani 100 ming so'm deyapsiz, ha? Tepedagilar menga chiqib, bu chi oldi kojali. A, bu jenskimi? Bu erkaklar uchun emasmi? Yo, erkak ayollar aralash keladigan. Jenski musta tushadigan parchkalarga. Aha, parchkalarga. Parchkalar kesib. Ammo bolachalarimiz uchun necha puldan? 55 mingdan. Toshlar tushib ketmaydimi? Yo'q, sporovskiy tosh yaxshi hisoblanadi. Bu yerdagi eng qimmat kepka qaysi biri hisoblanadi? Mana bu chilar bor, 120 ming. Bular o'sha korobkalari, sxemalar bilan yo o'zim upakovka qilinadi, korobkasi yo'q. Korobkasiz variantda. Hop. Achkilaringizchi? O'zbekiston, Xitoy. Hammasi Xitoyniki. Hammasi italyanski model. Eng qimmatini ko'rsating. Mana men bilan. Qanchadan bular? Bular 550 ming. Men bilan 320 ming. Bular achkilar, men bilan yangi model. Lyuks kopiyada bular, to'g'rimi? Shuni ochiq ranglari bir moda bo'lganida rozovi pusht rang bilan ko'l bor bor. Pusht rang bilan ko'k rangni aralashgan. Bunaqa ranglar bor. Achkilarning nimada farqi? Qimmati, arzoni, stiklo deyishadi misol uchun. Stiklo farqi bo'ladi. Mana bularni ham stikli bor. Prostoy, polaroid bor keyin. Bering shu prostoy va polaroidni solishtirib ko'rishga. Bu polaroidmi? Bu? O'rtacha. Polaroid qanoqroq ko'rsatadi. Tez qaralashib qolmaydi-da taqib olgandan keyin. Polaroid qancha tez taqib qolsa. Shishalarichi. Stiklarni nima bilan bular? Yaxshi, ketdik. Shishaga yana borib ko'ramiz aylanib. Lekin bozorda achkilarga vibr ko'p bo'lgani bilan deyarli har birta achki sotadiganlarda bir xil ekan achkilar nimasi. Kepka va shlyapalar keladigan bo'lsak ham
Vibir katta emas ekan, umuman do'konda ham, bozorda ham, shlapaga ham, kepkaga ham vibir katta bo'lmas ekan. Bilmadim, balki shahar ichidagi alohida kepka do'konlar bo'ladi. Shu kepka do'konlarga kirsanglar, balki u yerda vibir tanlov ko'proq, lekin bozorda deyarli hammasi bir xil, haqiqatan bir xil. Bozorda ko'p narsani topsangiz bo'ladi, solishtirsangiz bo'ladi, narxini sindirib barakalashib, ancha past narxga olsangiz bo'ladi, lekin hammada tovar bir xil ekan. Ya'ni shlyapalar va kepkalarda, lekin kiyimlarda emas. Ana qolganlarni ham bir ko'ringlarchi. Ha, shlyapa, panama, kepkalar. Faqatgina plyajdagi sayru sayohatlarda emas, yoz faslidagi har bir kunimizda biz uchun kerak. Hozirgi kunda borgan sari kundalik obraz sifatida urfga kirayotgan shlyapalarning turlari ortib bormoqda. Har bir ayol qizlarning garderobida albatta shlyapalar bo'lishi kerak. Kundalik foydalanish uchun modellarni tanlashda taxminan bir xil qoidalarga amal qiling. Bu yerda kundalik kiyimning qulayligi va aksessuarlarni kiyim bilan birlashtirishning nuanslari haqida o'ylab ko'ring. Oq qora modellar har qanday yoshdagi ayollar uchun deyarli har qanday yozgi kiyimlar bilan mos keladi. Shlyapalar yuzni yonishidan, sochni esa turli xil changlardan himoya qiladi. Shlyapa sotib olishning birinchi qoidasi siz tanangizga mutanosibini tanlang. Shlyapangiz o'lchamlaringizni bo'rttirib ko'rsatishidan ko'ra yanada boyitib turishi kerak. Ha, yana bir tavsiya. Imijingizdagi ranglar hamohangligini xohlasangiz, shlyapa va sumkaning rangini bir xil qiling. Umumiy qilib aytganda bosh kiyimlar tanlashda, ayniqsa yozgi mavsum uchun eng birinchi matoning turiga, keyingi o'rinda esa shakli, tuzilishiga e'tibor bering. Siz uchun qancha qulay bo'lsa, shuncha ko'proq xizmat qiladi. Asosiy missiyasi esa yuqorida aytganimizdek, boshingizni oftobdan saqlab turishi. Assalomu alaykum. Qanchadan ekan bu shlyapalaringiz? 50 mingdan qilib beraman. Bolajonlar uchun-a? Faqatgina nech pul buni? 40 ming qilib beraman, mayli, oling. 40 ming qilib berasiz. Mandan kelgan. Siz ketgan narxlar. Siz ketgan narx, bizdan kelgan klientlarga chiroyli skidka qilib berasiz, demak. Bu shlyapalar O'zbekistonnikimi, Xitoynikimi? O'zimizniki, to'g'rimi? Ha, bular o'zimizniki. Siz kachisini ham qarang. O'zim bolalarim ham keldi. Na, o'zingiz bolalaringiz kelsa, demak, buni olsa bo'ladi, bemalol. Hech qaysi sotib olasiz yomon narsa. G'ijim bo'lib, anaqa bo'lib qolmaydi. Sifat zo'r. Chiroylikligi. Asosan nimaga? Quyoshli kunda quyoshdan saqlash uchun bolalarga kiydirishadi. A, kattalarchi kattalanishdi. Kattalarnikini ham tanlab olish 50 mingdan. O'zi 70 mingdan sotdi. 50 mingdan? Qani, olib beringchi birontasini menga bitib ko'ring. Xohlaganingizni olib beraman. Bu televiziya uchun 50 ming nima yasa chiqarib yuribsiz? Orqamizdan klientlik kelsa. Qanaqa? Qaysi birini? Luboy. Birinchi gulligini olib bering. Yo, chap tomondan birinchi, chap tomon birinchi gullik. Aha. Biz qanchadan? Alda men 50 ming to'g'risini to'layman. Rostdan? Bu qattiki bu. Xitoyiki bu. Jayli emasdi, prosta televizion shunaqa qilyapsiz-a? Qarang qanday chiroyli. Yengillik. Menga yarashmaydi, chiroyli ishingiz foydasi yo'q, daje oynaga qaragim kelmayapti. Narxi 50 mingmi? Ha, 50 ming. Aldamay. Aldamayman, seru. Qani oynani oling. Shu olgingiz kelib ketdi, ko'rdingizmi? Klient narxi uchun emas. Ana, odamga kayfiyat berib olsiz-da, odam qogis kelyapti shu yerda, nimani o'yiki. Bizda shunaqa biz. Yaxshi. O'shanchi ko'p-ko'p narsalar olib ketadi-da bizga. Ha, optim yo'q ketishadi urg'ichi narxda. Hamma narsa, bulardan ham tanlaydi, achki ham tanlaydi, ko'pda 5 ta narsa sotadi. A, kepkalaringizni narxi nech bundan boshlanadi? Kepkalarniki ham har xil Dudula firma, Alisa firmalari bor. Arzon 50 mingdan qilib beraman. Bu narxi nech bo'ladi? Buni ham 50 mingdan beraman. 50 ming. Odamlar buni 5 ming, 6 millionga olishadi o'chada turib. Bozorda tushsanglar 50 ming sotib olib ketar ekansizlar. Shunaqa. Xo'p, har xillar bor ekan. Achkilaringiz-chi, achkilaringiz? Achkilarni 50 mingdan italyanski, 150 minggacha bor. 50 mingdan boshlanadi. Ana nimami? Italyanski, Xitoyda ishlab chiqarilgan deydi. Xitoy, ha, firmenni har xil, Gucci, Gucci, Fendi, Ferrari har xilidan bor. Ha, Ferrari ham bor, Ferrari. Ular 50 mingdan ham bor. Xitoyda ishlab chiqarilgan zavod emasmi? Shunda achkiga mos kelib qolishdi. Ferrari qani? Ferrari Muskoyda bor, Zinskida. Gucci, Hermesda bor. Ha, shu Ferrari'ni ko'rsang bir qiziqdim. Mana antiblikli ichi Polaroid originali. Rostdan Ferrari. Bu narsani ko'rsatadigan mana shu bo'ladi. A, bu anu erkaklar yaxshi ko'radigan achkilarimdanmi Ferrari? Brendi edi. Alma hech qanaqa qolik ko'zlarim ko'rmasin bu narsadan deydi, lekin yaxshi ekan. Kachisi zo'r. Yo, lekin haqiqatan kachisi yaxshi ekan. Men bilmayman buni Xitoy Ferrari qilib ishlab chiqarganmi buni. Qirilib, chizilib, tushib ketsa ham sinib ketmaydi, original narsa. Taqqanda ham bor, kachistvasi vaqti zo'r-da, bu. Erkaklar. O'zingizga yarashdi, aka, nega taqmayapsiz o'zingiz buni?
Bitta da. Ha, bitta bo'lgani uchun narxi nechun? Ha, o'zi bitta bitta olib sotaman. 150 ming so'm. Tushib beraman. Nima bechora Ferrari narxi 150 ming so'm. Xo'p, ularingizning narxi ham 50 ming so'mdan boshlanadi, yo'q, 50 mingdan boshlanadi. 100 minggacha qilib beraman. Bunaqa arzon narx ulgurji bo'lgani uchunmi yoki sizda yangi ochilgan bozorda? A, bu. Bozorimda. Parkend yangi ochilgan, tepasi sizda ham. Klient o'rgatishga bizda arzon narx. Lekin salqingina. Kuynaylarimizga ham kirsangiz, jins kuynaylarimiz ko'rmay 15 ming qo'yib skidka yozib qo'yamiz. Demak, bozorga nisbatan bu yerda yangi ochilgani uchun narx arzon, lekin quyidagi tomonini aytaman. Bozorda joylashgan ipodromda, no salqin, g'alag'ur, kamroq. Zamonaviy, yaxshi bozorimiz, top-tozagina. Haqiqatdan zo'r ekan, gap yo'q. Rahmat, Kotakon. Zo'r, hamma mazza qilib bolalar bilan aylaning. Top-toza, ozodagina ekan. Rahmat, Kotakon, ma'lumotlar uchun. Kelib turing. Barakasini bersin, bozor izgirsin. Yo, ma xos kamera uchganiga qaytaman oldingizga. Xos kamera uchun xayrlashib oling. Demak, aziz teletomoshabinlar, bozordagi narx-navolarni va sifatini hammasini sizlarga ko'rsatdik. Xohlang shlyapa, xohlang achki, xohlang kepkalarni qaysi do'kondan olishingizdan qat'iy nazar, bu o'zingizni xohishingiz, lekin biz har doim sizlarga eng qulayi va hamyonbobini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Do'kondagilarni ham ko'rsatdik, bozordagilarni ham ko'rsatdik. Lekin shaxsan menga quloq soladigan bo'lsangiz, baribir bozor bu eng yaxshi tanlov, ham hamyonbob, ham juda ham ko'p tanlovga ega bo'lgan joy hisoblanadi. Bozorga kelib, 150 ming so'mlik narsani savdolashib, 120 ming so'm, 110 ming so'm bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Faqat bu o'zingizni xohishingiz va kuntingizga bog'liq. Yana bir marotaba aytamiz, qaysi birini tanlash, qaysi birini xarid qilish bu har doim o'zingizga bog'liq. Zo'r TV telekanalida siz tanlagan ko'rsatuvni yana ko'rishguncha, xayr!